cho'ponning do'stlari bir bor ekan bir yo'q ekan bir qishloqda cho'pon yigit yashar ekan bir kuni qo'ylarini ko'l qirg'og'ida o'tlatib yurgan yigit suvda katta baliqni ko'rib qolibdi u bir oz urinib baliqni tutib olibdi jonivor birdan tilga kirib debdi ey yigit meni qo'yib yubor boshingga mushkul ish tushganida yordamchi bo'laman yaxshi og'ir kunimda seni qanday topaman debdi de yigit mana bu suzgichlarimni ol boshingga kulfat tushganida ko'l qirg'og'iga kelib bularni bir biriga ishqala oldingda paydo bo'laman debdi de baliq cho'pon suzgichlarni olib baliqni qo'yib yuboribdi kechki payt uyiga qaytayotganida o'rmonda daraxtlar orasida qisilib qolgan kiyikka duch kelibdi xanjarini olib uni so'ymoqchi bo'lganida kiyik birdan tilga kiribdi ey yigit meni so'yma tukimdan bir tutam ol boshingga kulfat tushganida ularni ishqalasang yordamga kelaman debdi cho'pon kiyikni qutqarib tukidan bir tutam olibdi va yo'lida davom etibdi qirga e yetib kelganida ro'parasidan tulki chiqibdi ey yigit meni qopog'on itlardan qutqar deb yolvoribdi tulki cho'pon unga ham yordam beribdi shunda tulki bu yaxshiliging evaziga dumimdan ikkita tuk ol boshingga mushkul ish tushganida bir biriga ish'alasang yordamga kelaman debdi yosh cho'pon yo'l yuribdi yo'l yursa ham mol yuribdi va nihoyat qarshisidan ko'rkam bir uy chiqibdi bu qishloq oqsoqolining uyi ekan uyni tomosha qilayotganida shu qishloqlik bir kishi yoniga kelib unga gap qotibdi ey mehmon yigit bu uyda oqsoqol va uning yakkayu yagona qizi yashaydi qizning husnu jamoli tillarda doston qiz chiroyli bo'lishi bilan birga nihoyatda g'ururlidir shu kungacha ko'plab alp yigitlar qo'lini so'rab keldi qiz esa ularga yashirining topsam o'ldiraman topolmasam turmushga chiqaman deb shart qo'yadi shu paytgacha talabgorlarning barchasi boshidan ayrildi bu uyga yaqinlasha ko'rma cho'pon yigit mendan umuman xavotir olmang deb eshikka yaqinlashdi baland ovoz bilan oqsoqol qizingga talabgorman dedi oqsoqol qiziga qizim javob ber dedi qiz esa derazadan yigitga qarab ho yigit borib biror joyga yashirin topsam o'ldiraman topolmasam turmushga chiqaman uchta imkoniyating bor dedi yigit ko'l qirg'og'iga borib suzgichlarini ishqaladi baliq chiqib qanday yordam kerakligini so'radi cho'pon bo'lgan voqeani aytib bergach baliq uni ko'lning eng tubiga olib tushib ketdi ammo qiz saroyning eng baland minorasidan cho'ponni kuzatib turgan ekan seni ko'rdim boshqatdan yashirin debdi cho'pon bu safar kiyikning tuklarini bir biriga surtibdi kiyik ham cho'ponning o'rmon o'rmonning o'rmondagi daraxtlarning eng qalin yeriga olib borib yashirinib yashiribdi ammo qiz yana topibdi bitta imkoniyating qoldi yaxshilab harakat qil u cho'pon bu safar tulkining tuklarini ishqalabdi tulki kelgach cho'pon unga dardini aytibdi tulki biroz o'ylab turgach shaharga borib turli kurkalar olib kelibdi cho'ponni kurkalar ichiga qo'shib qizning uyiga kelibdi kurkalar keldi shohona kurkalar bor deb jar solibdi de. qiz tulkini uyiga chaqiribdi tulki kurkalarni qizga ko'rsatar ekan cho'pon ular orasidan chiqib qizning ortiga yashirinibdi buni sezib qolgan oqsoqol qiziga qizim yigitni topdingmi deb so'rabdi topolmadim otajon debdi qiz yigit yashiringan joydan chiqibdi ish yaxshilik bilan yakun topibdi sohib jamol qiz va cho'pon yigit qirq kechayu qirq kunduz to'y qilib oila qurishibdi